Подарка ni bering. Подарка. Okey, mana. Emasda. Akalar, me'yor строй dan ajoyib konkurs. Bir urinishda 23 santimetr tortib bergan klientga zo'r sovg'amiz bor. Qani, bir odamlar mahoratini ko'ramiz. Ketdik. Tortasiz, 23 santimetr bilasiz, yoshingiz nechida? 9 ham yoshingiz. 23 torting, qani. Bitta zo'r sovg'a bor sizga. Uyga подарка qilasiz. Hop. Hop. Bo'ldimi? O'tib ketdingiz zo'r. 30 santimetr bo'lib ketdi. 30. Bittada 23 santimetr tortib bersangiz, qaramasdan turib, bitta zo'r sovg'a bor. Hozir tomondan. Aka, tog'a, bitta sinab ko'rasiz mana shuni. Qani, bismillah. Qani? Shumi? Ha. Ozgina adashdingiz. Bo'ldi. 17 santimetr. Kamera olib kel. 17 santimetr bo'lib qoldi. Xafa bo'lmaysiz. Yo'q. Kelib turasiz do'konga. Zo'rsiz, charchamayapsizmi? Metrda bittada 23 o'lchab bersangiz, tortib bersangiz, bitta zo'r sovg'a bor Hozir. Bitta tortingchi, qani, bir o'zingiz sinab ko'ringchi. 23 tortish kerak. Ha, 23 sekin tortib ko'ringchi. Bo'ldi desangiz to'xtataman-da. Bo'ldi. Mana shumi? 17 santimetr. Kamera olib kel. 17 santimetr. Hamma 17.